bismillahi rohmanir rohiym assalomu alaykum va rahmatullohi va barakot avvalambor yaratgan allohimizga beadad hamdu sanolar bo'lsin yurtimiz yurtboshimiz elimiz xalqimizni olloh o'z panohida asrasin muborak ramazon oyida barchalaringiz va barchamizni mana shunday qilinadigan ibodatlariz va ibodatlarimizni olloh ha subhanaha va tavorava taolo dargohida qabul elasin aziz muhtaram birodarlar man hammaga ma'lumki samarqand tumani pulmg'ob mahallasida joylashgan sayid ibrohim payg'ambarimizning yettinchi avlodlari va yettinchi imomning farzandlari sayidu saodat ahli bayt rasululloh imomzoda Sayyid ibrohim hazratlarining qabrlarida bir xizmatkor man alisher azimov azizlar mana um, hammaga ma'lumki e, ushbu ziyoratgoh mana hozir yurtboshimizning talablari ham shundayki mana e, shu tesha urilmagan tarixlar qancha ko'p e, tarixni o'rganish va bilimni o'rganish bilim olishlik va e, kitoblarni o'qib kitobxonlik o'qishimizga tarixiy kitoblarni o'qishimizga yo'l ochib berdilar yurtboshimizning tani jonlari sog' bo'lsin umrlari uzoq rizqlari faro bo'lsin hamvaqt biz erta oqshom man yurtboshimiz haqlariga elimiz haqqiga duo qilaman azizlar birodarlar e, ushbu yurtboshimizning talablariga muvofiq e, tarixiy obidalarimizni obodonchiligi va uni kengaytirish va turizm turizm kelgan turizmga kelgan ziyoratchilarga ja. e, mana shunday shart sharoitlar e, azizlar hammaga ma'lumki man ushbu qabr imomzoda said ibrohimni qabrlarida ikki minginchi yil danberi hazrat tarixlar bilan shug'ullanaman e, o'n ikki yil said ibrohim hazratlarining tarixlari bilan shug'ullandim e, ikki mingdan va ikki e, e, ming o'n ikkinchi yilgacha maqbara qurilishi ikki ming beshinchi yildan obodonchilikni boshladik va pulmg'ob xalqi va biz elimiz bilan boshladik hozir mana xudoga shukur panjob xo'ja soat mahalla hamma joydan hamma joydan bu chayb hamma joydan hammalaringizni hissalaringiz qo'shilyapti azizlar biz bilaylik kimni qabriga biz xizmat qilyapmiz bugun o'tadi erta o'tadi bizni yurtimizda har bir qarich yerda valilar allomalar yotibdilar shu jumladan shunday muqaddas qabr said ibrohim imomzodaning qabrlari ham obod bo'ldi azizlar man ko'p targ'ibot va tashviqot qildim hazrati said ibrohim to'g'rilarida mana hozir turizm e, tashkilotidan biz turistlarni jalb qilib mana hozir ziyoratchilarimiz kelyaptilar e, kundan kunga sayyohlarimiz ko'payib boryapti azizlar bu qabrga xizmat qilishlik iftixor bugunimiz o'tadi ertamiz o'tadi azizlar erta qiyomat kuni e, biz ahlibetdan ahlibe birga bo'lishlikni istaymiz ammo ahliayian payg'ambarimizni avlodi shunday yaqin ahli baytlarga bugungi kundi mana shunday kelib ziyorat qilsak ziyorat qilsak erta qiyomat kuni ahli baytlar bizni imomlar imomzlar bizni ziyorat qiladilar kelinglar azizlar hazrat tarixlarini birgalikda yana kengaytiramiz inshoalloh sizlar bilan e, inshaalloh ziyoratchilarimiz agar biz bu kishini qabrida e, mana shunday saidi sodoq payg'ambarimizni yettinchi avlodlarini qiyomat kuni buni shafoati qandayligini bilganimizda edimi biz har kun bu yerga ziyorat kelardik azizlar mana xudoga shukur hozir kundan kunga targ'ibot tashg'ilot qilyapmiz kundan kunga ziyoratchilari ko'payveridilar ba'zi bir ziyoratgohlarimiz bor saidlar saidlar lekin taxminlarga ko'ra deb aytiladi taxminlara ko'ra deyiladi tarixi yo'q ziyoratgohlar bor bor bitta yarim bor bo'lyapti ammo bu kishini tarixlari ma'lum tarixlari ma'lum qanday kitobda boburnomalarda bizni qo'limizda juda ham katta manbalarimiz bor bu kishi hazrat to'g'illarida qarang qanday bir shunday imomzoda bizni yurtimizda turibdilar azizlar biz shidan karbaloga boramiz shidan mashhadga boramiz azizlar karbaloda imom husin alayhissalomni shunday e, ziyoratlarga boramiz Ushurga yerga borish hammamizga nasib aylasin lekind e, oldimizda turgan imom husin alayhissalomni qonlari jonlari mana shunday imomni farzandlari qabrini qanday qilib biz bu kishini chetlab karbaloga boramiz avval bu kishini ziyorat qilishimiz kerak avval bu hazratni ziyorat qilishimiz kerak imom husayn demaydilarmiki sen o'sha shahardan kelyapsan mani nabiram mani avlodimni san ziyorat qildingmi yo'qmi deb so'ramaydilarmi azlar shunaqa ekan mashhadga borsak imom rizoga borsak imom rizo aytmaydilarmi samarqandda mani qardoshim bor mani qardoshimni qabrini avval ziyorat qiling keyin manga keling demaydilarmi avval bu kishini ziyorat qilishimiz kerak bu videoni bu murojaatimni kengaytirib ko'proq ko'proq kanallarga qo'yishimiz kerak qarab turaman turamanki ba'zi bir insonlarimiz ahli bayt do'stiman deydi lekin ahli baytga xizmat qilishlari sal suroq bo'ladi azizlar mana shunday targ'ibot tashviqot ishlar qilishimiz kerak e, bizni mana shu yurtimizda shunday ziyoratgohimiz obod bo'lishligi bilan siz azizlar va amerikadan Iı, mana rossiyadan turkiyadan va pulmu ahli panjo hammalaringiz mana shu ziyoratgoh именно ziyoratgohni o'ziga qancha hissalarigizni qo'shyapsizlar alloh hammalaringizni ushbu ziyoratgohni o'ziga qo'shib turgan hissalaringizni olloh dargohida qabul alasin tanajonlaringiz sog' bo'lsin ikki dunyo dunyood ikki dunyolaringiz obod bo'lsin azizlar mana xudoga shukur mana shu tarixlar bilan shug'ullanib kelyapmiz endi sizlarga hazrat to'g'rilarida ko'proq ko'proq ma'lumotlar berib ketamiz vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh